Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Biz hayvonlar dunyosi haqida hamma narsani bilsak kerak. Lekin ma'lumotning ma'lum bir qismi bizga hali ham yanglish yetib keladi. Biz ushbu savolda nuqta qo'yishga va hayvonlar haqida qaysi faktlari haqiqatga to'g'ri kelmasligini aniqlashga qaror qildik. Birinchi afsona. Sen filday debsinib yurasan. Lekin haqiqatda esa fillar tovushsiz harakatlanadi. İkinci afsona. Hamelionlar rangini maskirovka uchun o'zgartiradi. Haqiqatda esa ularning tusi emotsional holatga bog'liq. Uchinchi afsona. Itlar dunyoni oq-qora rangda ko'radi. Haqiqatda esa itlar rangli ko'radi, faqat odamnikidan farq qiladi. To'rtinchi afsona. Sichqonlar pishloqni juda yaxshi ko'rishadi. Haqiqatda esa pishloq ularning eng yaxshi ko'rgan mahsuloti emas. 5-chi afsona. Ko'r sichqonlar ko'r bo'lishadi. Haqiqatda esa ko'r sichqonlar ko'rishadi, lekin juda yomon. 6-chi afsona. Cho'l baqasini ushlagani uchun odamlarda sugal paydo bo'ladi. Haqiqatda esa cho'l baqalar sugal paydo bo'lish sababi emas. 7-chi afsona. Ko'k kit butun mashinani yuta oladi. Haqiqatda esa shu kit yuta oladigan eng katta narsa grapefruit. 8-chi afsona. Baliqlar saqov bo'lishadi. Haqiqatda esa baliqlar jonlangan fermadagi shovqinlarga o'xshash tovushlar chiqaradi. 9-chi afsona. Xavf bo'lgan paytda strauslar boshini qumga berkitadi. Haqiqatda esa bunday vaziyatda strauslar qochib ketadi. 10-chi afsona. Tovus boshqacha qush. Haqiqatda esa zoologik nuqtai nazardan tovus oddiy xo'roz. 11-chi afsona. Karkidon burnidagi shox. Haqiqatda esa bu shox emas, o'ziga xos qattiq kokilcha. 12-chi afsona. Qishda hayvonlar sovuq qotadi, shuning uchun ular qishki uyquga ketishadi. Haqiqatda esa uyqu qishda bo'lishiga sabab ovqat zaxirasining kamayishi. 13-chi afsona. Buqalar qizil rangga agressiv ta'sir qilishadi. Haqiqatda esa buqalar faqatgina biron bir harakatga ta'sir qilishadi. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.